salom dahshat armiyasi esingizda bo'lsa konor va artem lobov o'rtasida ishkal bo'lgandi ya'ni konor proper twelve viski kompaniyasini ochgan lobov uni yaqin do'sti bo'lgan va bu g'oyani u bergan odam bo'lgan artyom konor unga foiz va'da berganini aytgan konor bo'lsa buni inkor qilgan keyin artem konorni sudga bergan va manimcha hammasini esladingiz bugun bo'lsa artyom lobov konor bilan yozishganini bizga ko'rsatdi bu viski bilan hamma narsa bilasanmi man san haqingda qayg'uraman san har doim oldimdasan brat deb yozadi konor artyom lobov bo'lsa javoban rahmat katta konor bunga hech narsa olmayman bu juda ham zo'r man bu yerda bo'lishdan xursandman shunga manga pul olib kelma bu viski juda ham katta bo'ladi odi manga aytdiki manga foiz berar ekansan sanga buning uchun katta rahmat bu katta yutuq bo'ladi konor bunga javoban bu haqda qayg'urma bratam keyin bo'lsa ikki davlat bayrog'i va konor har doim degan gapi do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring bu narsa hamma narsa haqida qarashimizni o'zgart va bu ichkalidi endilikda kim tarafdasiz konor tarafdami yoki artem lobovmi aynan shu xabarga hammanlarni fikringlarni o'qiyman do'stlar bundan da qiziqarli xaba haqida hozir gaplashamiz bitta dahshatlay izral adesaniya bilan jang endi unga qiziqmi yo'qmi shu savolga javob berdi buni hozir ahamiyati yo'q man uni kletkada bo'lganimda ya'ni yarim og'ir vazn kamarini olganda chaqirdim unga imkoniyat bermoqchi edim ammo u manga hurmat bildirmadi u bu hamma narsani ustidan kuldi shunga manga bu jangni ahamiyati yo'q man unga imkoniyat berdim agar u paydo bo'lsa yaxshi agar yo'q bo'lsa manga farqi yo'q deb aytib o'tdi peryera do'stlar shaxsan mani fikrimcha adesany nega bunday qilgani ma'lum u umuman perera bilan jangni xohlamayapti hech qaysi vaznda manimcha izre bu tarix uchun motivatsiya topa olmaydi bunga do'stlar o'zingizni fikringizni bildiring siz ham xuddi shunday o'ylaysizmi yoki o'zingizni fikringiz qanday robert bo'lsa va it bo'lsakaliga fikr bildirdi man o'ylaymanki bu uyushtirilgan edi bu hammasi g'alati ko'rindi ya'ni bu qanday bo'lgani juda ham g'alati edi bisri orqasidagi odamga qochib tur dedi keyin wrestling uslubida dulisga sakradi u zarbani qanday bergani men bilmayman agar qaytadan ko'rsam u faqatgina drikusni beliga urgani ko'ringan o'ylaymanki bu show uchun qilingan Men bilmayman bu hammasi ahmoqona ko'rinadi u chempion bu g'alati ishga ishkal deb aytib o'tdi iteger do'stlar aynan dahshat armiyasi va o'zbek ko'p muxlislari qo'llab turayotgan bo'lsa ham ammo xorijiy manbalar va xorijiy odamlar faqatgina shon striklnni tanqid qilishmoqda ya'ni san chempionsan va bunday ishni qila olishing kerak emas albatta do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring siz bu yerda ham qaysi tomonni tanlagan bo'lardingiz shon striklandmi yoki haqiqatdan ham shon bunday ishni qilish kerak emasmidi leon edvards bo'lsa o'zi mmadan hammasini boshlagani haqida gapirib berdi man kikboksingdan kelmaganman ammo qandaydir payt mani уdarnikka yozib qo'yishgan butun faoliyat davomida kamaruni hech kim yerga o'tkizmagan ammo man bu ishni qila oldim shunga man buni ikkita zo'r kurashchi bilan qildim man ular bilan kurashardim o'tqazardim va ko'rsatdimki atlet sifatida mma bo'yicha har doim rivojlanib boraman man, man mo'ylovimni olib soqolimni o'stirishim mumkin va mana sizga leon magomedov deb aytib o'tdi edvars do'stlar rostdan ham edvars hamma tomonlama yaxshi bo'lmoqda albatta uni yangi qon lar bilan jangni ko'rish shaxsan man uni shavkat rahmonov bilan jangini hozir o'zida ham ko'rgan bo'lardim agar siz ham xuddi shunday o'ylasangiz bitta dahshat lak <laughs> bosing qani qancha ekanimizni ko'ramiz shavkat rahmonovga bo'lsa no, jangdan no. keyin savollar berilgan ya'ni kimni g'olb qila olasan mana bu videoni ko'ring естесть есть есть Tyson for you. Yes, yes. Yeah, you beat Tyson. You remember your fight? I remember your fight, like. Mike Tyson? Mm -hmm. конечно do'stlar <laughs> bu yerda ko'rishingiz mumkin shavkat hamzad chimayevni ham islom maqachevni ham mag'lub qila <laughs> olaman <laughs> degan qolgan jangchilar haqida nima aytganini ko'rdingiz ya'ni bu yerda tarjima shart emas albatta do'stlar sizga shunday savolni beraman islom mahachev va shavkat rahmonov jangi bu jangni tasavvur qila olasizmi va bu jangda kim g'olib bo'ladi deb o'ylagan bo'lardingiz juda ham qiziqarli jang bo'lardi hammanglarni aynan shu xabarga ham pastda fikringlarni o'qiyman aynan shu videoda yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarshuday ishlaydi. prosmotr uchun hammaga rahmat siz bilan dahshatli mma kanali bo'ldi